بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكان درسimizdə bir yangi məsələni bəhs qılgan idik və o ham şiriklik yoki şirkət etişlik bir nərsədə və o ham şuki inson bəzi bir mollərdə, bəzi bir buyumlərdə şirik bub qaladı. Yo, bu shiriklikda aytib o'tgan edikki, o'zlari shart tuzib shirik bo'ladilar va yoki shunday holat bo'lib qoladiki, hech qanday o'zaro shart tuzilmagan, ammo shartsiz holatlarda shirik bo'ladilar. Birinchisini ham tushuntirib o'tgan edikki, agar ikki kishi bir molni sotib olmoqchi bo'lsalar buyumni, unda har ikkalasini hissasi qo'shilgan holda bu buyumga egalik qiladilar va bularni bu buyumda aynan shirik deb aytadilar. Ammo shartsiz sheriklar qanday bo'ladi? Shartsiz sheriklarda shunday holat bo'lib qoladiki, masalan, merosdan, o'zini ota-bobosidan meros qoladi. Yo, bir narsani har ikkalasiga hadiya qilishlari mumkin, sheriklik bo'ladi. Endi shunday uchrab qoladi. Shunda misol keltirgan ediki, masalan, bir uy yo yer otasidan qolgan ikkita aka-ukaga yoki vasiyat bo'yicha ikki kishiga mana shu yer vasiyat qilingan bo'lishi mumkin. Har xil yo'llar bilan o'zaro hech qanday kelishuv va hech qanday shart tuzilmagan u bir boshqa tomondan bularni bir buyumda sherik qilib qo'ygan bo'lishlari mumkin. Xo'p, bularni har ikkalasini sharoitlari bor, o'ziga yarasha. Sheriklik shunday holatda bo'ladiki, agar inson sheriklik qilmoqchi bo'lsa, uni aynan yukida sherik bo'ladilar, uning foydasida emas. Mana shu narsani diqqat qilaylik. Masalan, inson agar sherik bo'lmoqchisa, ishida sherik bo'lmadilar. Ya'ni ish amallarda va ishlarda ular hech qanday sheriklik qila olmaydi. Ammo buyumda sheriklik qiladilar. Buni qanday tushunsak bo'ladi? Masalan, agar misol ursak, juda chiroyli misol urishimiz mumkin. Mana ikkita deylik tikuvchi. İkide tikuvchi bir narsada sherik bo'lishlari mumkin. Gerçi her ikkalasini ishi bir xil. Tikish, ya'ni ish amalda ish qilinadi. Ikkalasi aytadilarki, biz mana shu narsani ikkalamiz tikamiz, ish qilamiz, shu narsada pulini barobar bo'ltaymiz dedi. Bu narsa sheriklikka kirmadi. Chunki bunda amalga tegishli bo'ladi va amalda tegishlik mumkin emas, balki o'sha buyumda faqat sheriklik qila oladilar. Masalan, o'sha moshinadan qancha daromad chiqsa, o'sha moshinadagi daromadini ikkiga bo'lib sheriklik qila biladilar va ikkiga bo'lib yo o'zaro kelishib shu narsani daromadidan va foydasidan faqat sheriklik qila oladilar, ishidan emas. Mana shu narsani diqqat bilan tushunib olishimiz kerak. Yana ham shunday sharoitlarga egaki, masalan, o'zining sharoitlari bor. Agar ikkita sherik bir paytda ikkita sherik ikkalasidan biri o'lib qolsa, yo deylik devona bo'lib qolsa, ruhiy kasallikka duchor bo'lib qolsa, bu sheriklik muomilasi buzilmaydi. Balki bu sheriklik muomilasi ularning farzandlariga yo meroslaklari, miroslardan keyin qolayotgan vorislariga o'tadi va bu juda ham muhim masala. Davom ettiriladi. Masalan, agar bir narsada sotib olishlikda yo bir yerda bir yerni egalik qilayotgan bo'lsa sheriklik,
bir kishi ulardan o'lsa, unda farzandlari yoki o'sha merosdagi vorislari qolsa, o'sha davom ettiradi. Mobodo agar meroslari bo'lmasa va undan keyin hech qanday deylik vorislari bo'lmasa, unda nima qiladi? Yo rozi bo'lmasliklari mumkin bu sherikligiga, sheriklik aqdi buziladi. Qancha foyda qilingan bo'lsa, o'sha foyda keyin meroslarga beriladi. Endi bu ikki holatlardan iborat. Masalan, agar har vaqt sheriklardan ikkalasidan biri shuni xohlasa-ki, bir qismni o'sha ikki qismga bo'lingan holda bir qismni olishlikni yoki bir qismligini taqsimlashlikni va foydalanishlikni, unda bu huquqqa ega, ruxsat berish kerak va olishi mumkin deb aytilgan. Masalan, agar bir uzoq muddat bo'yicha mana shu foyda qilamiz, bir oy davomida ikkalamiz bitta narsadan foyda qilamiz sheriklik paytida. Sherigimizdan bittasi mana shuni foydasidan olib uzoq muddatda ishlatmoqchi bo'lsa agar, unda ham ruxsat berilgan. Foydasidan olib, ya'ni ish paytida, hali hisob-kitob paytida foydasidan olib bilib va ishlatishi mumkin deb aytilgan. Agar ikkala sheriklar bir narsada shunday shart bog'lashlari mumkinki, mayli dedilar, foydasini beraman dedilar, lekin ish muomalasini men olib ketaman dedi. Masalan, ikki kishi bitta katta zavodga sherik. Bu zavodda ish ba'zi bir ishlar taqsimlanadi, to'g'rimi? Shu taqsimlar ichida aytish mumkinki, siz dedi, masalan, yuklarni sifatlariga bahor bo'ling dedi. Qolgan hisob-kitob ishlarini men olib boraman dedi. Mana shu holda agar inson shart qo'ysa o'zaro sheriklarda, bu shartlar sahih deb sanalgan, faqatgina qabul qilish kerak. O'zaro kelishuv orqali qabul qilishliklari mumkin. Albatta, sheriklik haqida juda ko'p masalalar bor. Endi men bu masalalarni qanday qilib birma-bir aytaman desam, juda ko'p darslarda davom ettirishimiz mumkin. Shuning uchun hozircha qisqa holda mana shularni aytaman. Ko'p savol beriladiki, sherik bo'lganimizda, mana masalan, sherik bo'lganimizda mandan pul beriladi, lekin undan ish bo'ladi. Bu sheriklikka kirmaydi, balki buni muzoriba deb aytadilar. Ki bu muzoriba yangi bahsimiz boshlanadi. Muzoriba aslida nimadi? Muzoriba ya'ni manda bir qandaydir pul miqdorda pulim bor va ishim yo'q. Ya'ni ishda har qanday ideyalarim yo'q, fikrim yo'qdi ish qilishga. Ammo bitta do'st topaman, u do'stim tijorat bilan shug'ullanadi, oldi-sotdi bilan shug'ullanadi. Unga mana shu mandagi pul juda kerakli. Ya'ni qisqasi aytganda obrotiga juda kerakli. Qancha ko'p obroti bo'lsa pulida, shuncha sarmoyasi va foydasi ko'proq bo'ladi. Ammo men bu ishga ega emasman. Yo bir sabablarga ko'ra bilmayman, yo umuman bu narsaga qiziqmayman. Mandan u odam pulni oladi, yo men o'zim shaxsan bu pulni u insonga beraman va aytamiz, o'zaro kelishamizki, mana sen meni pulimdan foydalan, bu pulimdan qancha foyda qilsang, masalan 3dan 1 qismini, 5dan 1 qismini, yo o'zlaro kelishasizlar, faqat qism belgilanadi. Masalan, qism deganimizda 3dan 1 qismi, 5dan 1 qismi yo protsentini belgiladi. Mana 3%ini, 5%ini belgilab aytadi. Ba'zi mushtaridlar protsentga ruxsat bergan, ba'zi mushtaridlar yo'q, faqat qism qilish kerak deyilgan. Undan bir qismi, 5dan 1 qismi deb aytilgan. Bu narsani ham murojaat qilinglar. Shuning uchun bu narsani belgiladi va u ham rozi bo'ladi, pulni oladi, ishlatadi. Foyda qiladi, masalan, 10 ming so'm foyda qilsa, 5dan 1 qismi kelishgan edi, 5dan 1 qismini unga berish kerak. Shuning uchun o'sha 10 mingdan 5dan 1 qismini berib, deylik 2 ming so'mini unga sheriklik o'sha puli egasiga beradi. Har oyi kelishadi, har hafta kelishadi, har yili kelishadi, ular o'zini qo'lida. Mana shunday. Lekin qisqasi aytganda, pulni belgilash muzoribada mumkin emas. Endi bularni keling, sharoitlarini ko'rib chiqaylik. Pulni belgilash mumkin emas deganimiz shu ma'nodaki, masalan, masana mana shu pulni beraman, ishlat. Lekin har oyi mana 10 ming berasan. Bu pul belgiladi. Foydadan nechi qismni yoki nechi foizni berishligini aytmayapti, balki pul belgilayapti. Bu noo'rin va noto'g'ri, hatto bu masala riboga kirishi mumkin. Shuning uchun sharoitlarni kelinglar ko'rib chiqamiz.
bu pulni egasini sharoitlari nimaga ega bo'lishlari kerak? Birinchi o'rinda voya yetgan bo'lishlari kerak, aql va aqlga ega bo'lgan insonlar bo'lish kerak. Pul o'z ixtiyorida bo'lish kerak, birovniki bo'lmaslik kerak va u puldan hajr aytganimizdek, hajr masalasida bo'lmaslik kerak, ya'ni puldan man etilmagan bo'lish kerak yoki voya yetmagan bolani puli bo'lmaslik kerak va shunga o'xshashki hajr masalasini aytib o'tgan edik. Mana shu to'rtta sharoit pul egasida bo'lish kerak. Ana endi bajarayotgan inson ki unga omil deyiladi va pul egasini ham deylik mol va pul egasi, muomala egasi deyiladi. Muzoriba deb masalasida. Ammo agar uni egasi, ya'ni amal qilayotgan insonni, omilni, tijorat bilan shug'ullanayotgan inson sharoitlari xuddi shunday, voya yetgan bo'lish kerak, aqlli bo'lish kerak, ixtiyorida bo'lish kerak pul va tijorat qilishlikka qudrati bo'lish kerak. Qudrati deganimiz, ya'ni haqiqatan ham bu inson tijoratchi bo'lish kerak. Tijorat masalalarini yecha biladigan inson bo'lish kerak. Yolg'ondan aldab, tijorati o'rniga boshqa ish qilishi to'g'ri kelmaydi. Molni, ya'ni nimani berishlikda o'sha pulni nazarda tutilgan, pulni sharoitlari bor. U qanday sharoitlarga ega? Birinchi o'rinda pulni o'zi bo'lish kerak. Nasiya berilgan yoki deylik bir narsani foydasidan olasan degan muomala to'g'ri kelmaydi. Masalan, bir kishi bilan muzoriba muomalasini qilgan paytida pulni naqd bermaydi-yu, aytadiki, mana meni bog'im bor, bog'imdagi makkaylarni urib olasan, o'shandan nech pul foyda qilsang, o'sha foydani o'zingga hisob-kitob qil, o'sha pul meni pulim hisoblanadi. Bu noo'rin va to'g'ri kelmaydi. Ikkinchi o'rinda albatta pul bo'lish kerak. Mol bo'la olmaydi. Mol bo'layotganda, ya'ni buyum bo'lishligini bunday nazarda aytilgan, masalan, mana mashinamni ol. Mana masalan moshin beraman, moshinimdan qancha foyda qilsang, shunchasini 3dan 1 qismini mana berasan. Bu muzoribaga kirmaydi va bu muzoriba deb sanalmaydi. Boshqa masala. Albatta pul bo'lish kerak. Endi bu pul masalasida xohla o'z yurtini valyutasi bo'lsin yo boshqa yurti valyutasi bo'lsin, muhim emas. Aniq bo'lish kerak. O'sha miqdordagi muzoribaga qoldirayotgan pul aniq bo'lish kerak. Taxminiy yo bunday bo'lish kerak yo bozorda o'ynayotgan holati bo'lmaslik kerak. Masalan, begona valyuta bilan ishlamoqchi bo'lsa, aniq valyuta belgilanish kerak. Belgilanmay qolmaslik kerak. Masalan, aytmaslik kerakki, so'm beropam, keyin mana foydasini deylik dollar bilan qaytarasan. Bu aniq bo'lmaydi, chunki so'm bilan dollar o'ynashi mumkin va aniq belgilanishligi qiyin bo'lib qoladi. Va albattaki masraf qilayotgan miqdori bilinish kerak, ya'ni aniq qilinish kerak. Va puli ham nimaligi va qanaqa sifatlarga egaligi deyilgan. Endi aytganimizda valyuta aniq qilinishi kerak. So'm bilan ishlaymizmi? Dollar bilan ishlaymizmi? Yo deylik yevro bilan ishlaymiz, bu ham aniq qilinishi. Ba'zilar tillo bilan ishlashi mumkin. Tilloni ham aniq qilishlari kerak. Tillo bilan ishlaymiz dedi, lekin tilloni o'zi yarasha probalari bor. Har qancha probasi kam bo'lsa, o'shani bahosi kamroq bo'ladi. Har qancha ko'p bo'lsa bahosi ko'p bo'ladi. Shuning uchun ularda aniq belgilash kerak. Tillo oq tillomi, sariq tillomi, ular ham belgilanishi kerak. Xullas, hamma narsani aniq qilish kerakki, ertalik kunda shubha uyg'onmasin. Foydaning sharoitlari nima? Endi pul beruvchini, pul oluvchini, tijorat qiluvchini, puli o'zini sharoitlarini tushuntirdik. Endi foydasini sharoitlarini tushuntiramiz. Har qaysini miqdori, ya'ni omil bilan muzoriba bergan insonni miqdorlardagi foydasi belgilanishi kerak. Bu foyda belgilanishlikda aytgan edik, ba'zi mushtariylar protsentini ham ruxsat bergan, ya'ni foizga berishlikni ba'zilar esa qism-qism deb aytgan. Masalan, 3dan 1 qismi, 4dan 1 qismi, 2dan 1 qismi. Lekin hech qanday sharoit bilan pulni o'zi aniq qilinishi to'g'ri emas. Ya'ni mana 10 ming berasan, 20 ming berasan, bu noto'g'ri deb aytilgan. Bu o'rtadagi foyda faqat 2 kishining o'rtasida bo'ladi. Ya'ni muzoribaga qatnashgan, muzoriba qilgan faqat 2 kishining o'rtasida bo'ladi. 3-chi insonga bu foyda tegishmaydi. Masalan, men shart qilaman bir kishi bilan muzoribani pulni beraman, foyda qilamiz dema. Mana, lekin yana bir qismini ajratib, bu onamning foydasi, onam meni boqib katta qilgan, meni shu darajaga erishgan, shuning uchun bu onamning foydasi deb alohida ajratib qo'yishlik bu muzoribaga kirmaydi va bu noto'g'ri deb aytilgan. Mana shunday sharoitlarga ega bo'lish kerak birinchi o'rinda.
Endi ba'zi bir narsalar bor, foydadan foyda olishlik turlari va foyda olishlik sharoitlari aytib o'tganimizdek, faqat va faqat sotuv, ya'ni oldi sotdida bo'lish kerak. Qolgan ishlarda umuman muzoriba amalga oshmaydi. Masalan, men pul beraman to'yinki u moshin olib, moshindan kira qilsin. Bu tijorat emas, bu kira qilishlikka kiradi. Ishlayapti, bir ishni amalga oshiryapti va pulni olyapti. Qilgan zahmatlarga, qilgan ishlarga. Bida oldi sotdi bo'lmayapti. Shuning uchun bu pul muzoribaga kirmaydi. Agar muzoriba qilmoqchi bo'lsa, shunday insonga berish kerakki, u inson bir narsani sotib olib, bir joyda sotib va undan foyda qilish kerak. Xullas, oldi sotiqda faqat bu muomala to'g'ri bo'ladi va muzoriba qilinadi. Shuning uchun ham agar biz hattoki banklarga pul qo'yamiz, bankda agar u bank egalari yoki o'sha maxsus o'sha firma, bank firmasi faqat va faqat foydasini tijorat orqali bajarsa, ya'ni oldi sotiq bilan bajarsa, unda bank unga bergan foydasi halol bo'ladi. O'zaro shunday bank bo'lsa misol, muzoriba banki. Pul beriladi u bankka, bank faqat tijorat yo'lida ishlatadi, pul bergan paytdan ham shartnoma tuziladi. Bu shartnoma mana shu muzoriba, islom muzoribasida aytilgan sharoitlar bilan 3dan 1 qism qilingan foydani beriladi dedi. Bankka ishongan holda endi bida ishonch hosil qilamiz, chunki biz bilmaymizki, u bizlarni pul bizdan olib, haqiqatan ham qancha foyda qildi va 3dan 1 qancha bo'lishligini bilmaymiz. Unga ishonib beramiz va shu ishongan holda foydasini olishimiz mumkin. Ammo agar u bank yo umumiy boshqa insonlar har kim bo'lmasin, tijorat yo'lida ishlatmasa bu pulni, masalan, tijoratda emas, boshqa yo'llarda ishlatsa, qurilishda men sendan pul olaman, bitta katta qurilish qilaman, u qurilishda keyin sotib foyda qilaman, mana o'shandan keyin sana beraman. Yo, bo'lmaydi. Qurilish bu oldi sotdi emas. Shuning uchun bu masalada diqqat qilaylik va katta ahamiyatga ega bu narsa. Muzoribani ahkomlarini ham aytib o'tamiz. Masalan, faqat muzoriba 2 kishining o'rtasida bo'lish kerak deb aytgan edik va bu narsani aniq teng baholanishligi ham mumkin va yoki miqdorni belgilashi mumkin. Qolgan sharoitlarni inshaalloh kelgusi darsimizda aytib o'tamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allahu ya Allah ya qabilat tawbat ya sami'al aswat ya rafi'ad darajat ya waliyal hasanat.